Qo'lingni ber, ey Oyisha, qalbimning g'ubori ketsin, dedilar. Vo ajab! Bu gapni kim gapira oladi? Qalbi to'la mehrli odamning so'zi bu so'z. Seni ko'rsam, ko'zim quvnaydi, ey Fotima, derdilar Hazrati Ali. Ayol zotiga, azizlar, nima kerak? Shirin gap kerak. Tillolarga burkab tashlang, aytganini mahliyo qiling. Qo'pol, dag'al gapirsangiz, u tatimaydi, otib tashlaydi hamma narsa. Ayol kishiga yaxshi gap kerak, tinglay bilish kerak. Ishdan keldingiz, o'tirib choy ichib o'tiribsiz, qilgan ishlarini aytib beryapti. Ya, to'g'ri qilibsan, o'zi shuni aytmoqchi bo'lib turuvdim, man xursand bo'ldim shu ishingdan, rahmat.